ular bilan ko'rishmaganiga ancha bo'lgan. Mahalla nazirining aytishicha, buncha pulni to'lashga ularning qurblari yetmaydi. Ayni paytda Jalolova bir oshxonada idish yuvuvchi bo'lib ishlayapti. Idish yuvuvchi? Bankdan ketib-a? Ha, shunday. Ma'lumoti bo'la turib idish yuvuvchimi? Aftidan u jinoyatini yashirmoqchiga o'xshaydi. Balki bir tergab ko'rish kerakdir. Jalolovani olib keling. Xo'p bo'ladi. Bahodirovning ishi bo'yicha berib qo'yasiz. Xo'p bo'ladi. Qilib sog'ayib ketsinlarda. O'zi o'ylagandek operatsiya muvaffaqiyatli chiqsin. Aytganingiz kelsin. To'g'ri kelsin ishqilib. Ha, albatta. Sen bu yerda nima qilyapsan? Abbos Bo'latovich yaxshimi? Sen nima ishing bor? Operatsiya qilamiz. Qon guruhlarining tahlillarini kutyapmiz. Ana, o'zlar keldilar. Sanjar Olmasovich, mana tahlillar. Nima bo'ldi? To'g'ri keldimi? Yo'q. Qon guruhing boshqa ekan. Seni qon guruhing ikkinchi ekan. Aksiga olib qon bizga hozir kerak. Ana, siz shu yerda ekansiz-ku. Sizni qon guruhingiz birinchi? Ha. Onalar operatsiya bo'lganda tekshirganmiz. Yo'q-a? Ha, meni qon guruhim birinchi. Nima qon kerak? Ha. Bizga qon kerak. Bularniki tushmadi. Balki siz bera olarsiz-a? Agar zarur bo'lsa. Yo'q, yo'q, yo'q. Kerak emas. O'zimiz topamiz. Dilso'z, seni qon guruhing nechchi? Meni 3-chi. Tushmaydi. Dadamning qon guruhi 1-chi. Bu faqat 1-chi qon guruhidan oladi. Oyi, mana qizni qon guruhi mos. Ha, o'zi ham rozi. Yo'q dedim. Sen bu yerda turma. Nima qilib yuribdi bu yerda? Nima bu ustimizdan kulgani keldimi bu yerga, a? Oyi. Tinchlaning iltimos. Qo'yin endi, onasini yoniga kelibdi. Hayya, oyisini ko'rgani kelgan, a, Tohir? Nima, onasi shu yerdami? Ikkinchi qavatda, 203-chi xona. Sanjar Olmasovich, nima qilaylik? Bemorlardan qon guruhini surishtiraylikmi? Bizga qon juda zarur. Tohir. Oyi, hozir boshqa narsalarni o'yladigan vaqtmi? Iltimos, tinchlaning. Oyjon, o'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Rahmat, qizim. O'zing charchab qolmayapsanmi? Yo'q, oyi. Shuncha ishni ustiga men ham yotib oldim. Oyjon, siz yaxshi ko'rgan, do'lma pishirib keldim. Ovora bo'psan-da, qizim. Nega unaqa deysiz, oyjon? Issiqqina maza qilib yeb olasiz. Kiring. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Tohircha, yaxshimisiz, o'g'lim? Yaxshi, rahmat. O'zingiz tuzalib qoldingizmi? Rahmat, bolam. Rahmat. Bahor. Menga yordamingiz kerak. Thank you.
Agar xo'p desangiz. O'zingizni qo'lga oling, asabiylashavermang. Nima bo'ldi? Qon olaveraymi? Ha, yuringiz bilan. Avval qon guruhini tekshiring. Tekshiruv natijalarini ko'rishim kerak. Xo'p. Kelib-kelib endi mana shu qizga ishimiz tushdimi, a? Yetiyot begona qiz otalaringa qon bersin. Oyi. Siz nimalarni o'ylayapsiz o'zi? Shu gaplar nima o'rdimi? Oyi, Tohir to'g'ri aytibdi. Qiziq. Ikkita bolani ham qoni to'g'ri kelmasa. Hech bo'lmasa, bitta bolani qoni otasiga to'g'ri kelish kerak-ku. Ikkalangniki ham to'g'ri kelmadi. Yoki noto'g'ri tekshirishdimikan, a? Oyi, bunaqasi bo'lib turadi. Demak, Nazuka topamning qon guruhlari birinchi bo'lgan. Endi qon berdim deb til uzun bo'ladi buni. Qosim, o'zingmisan? Ha, kim bo'lardi, o'zimmi? Yaxshimisan? O'zingnikimi? Ha, o'zimniki. Gap yo'q. O'tira borib qo'yaman. Juda zo'r, ha? Ha, endi. Qoyil. Siz oningiz oldiga kirib dam olib turing. Boshingiz aylanib qolishi mumkin. Hozir navochoy qilib olib chiqaman. Xo'p, rahmat. Bismillah, pulim yo'q deb yig'ib yotgan ekansan-da? Ha, yo'q. O'yinda yutdim og'ayni. Bir omadim keldi-da endi. Ha, tagidan shamol o'tib tursin. Muborak bo'lsin. Ha, rahmat, rahmat. Senga ham buyursin. Rostdan ham katta yutuq yutganga o'xshaysan-a? Ja, olifda ko'rinasan. Endi dunyoga bir marta kelamiz-da, do'stim. Yashab qolish kerak. Ha. Qana qo'yin, menga ham o'rgat. Yo, mayli. Lekin mintadan bittada chiqadi do'stim, lekin shunchaki bir omad kelib qoldi-da endi. Omadni ham kattasi kelibdi-da. Hamshira qiz qon topshiryapti deb aytdi. O'zing oshxonaxo'r yurasan. Nega rozi bo'lding qizim?
farzandlarini qon guruhi tushmabdi oyijon. Juda zarur ekan. Shu ko'ngil bo'shliging qolmadi-qolmadi-da. Tohir nimaga kelgan ekan? Bezovtaroq ko'rindi. Dadasi shu shifoxonada yotibdi. Ahvoli og'ir. Shunga qon berdim oyi. Birinchi qon guruhi kerak ekan. Tohirni dadasiga berdingmi? Ha. Yaxshi qilsam qizim. Yaxshilik qilganga yaxshilik qilish kerak. O'zi nima qildi? Bilmasam. Oshqozoni shekilli. Yana bilmadim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana, novoy choy. Bosib-bosib ichsiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'ling. Mana uyinga ham keldik. Uyga kir, suyunchisini bering. Yo'q, rahmat. Kirmagan joyim emas, og'ayni. Shoshib turibman. Bir joyga ketishim kerak. Boshqa safar. Bo'pti, ko'rishamiz. Bo'pti. Uydagilarga salom bering. Xo'p, mayli. Bo'pti. O'zingga ancha kelib qoldingmi qizim? Ha, yaxshiman oyijon. Javoblari bir-biriga umuman to'g'ri kelmayapti. Bo'lishi mumkin. Qon guruhlari boshqa bo'lsa kerak. Sanobar, kelasini ham qoni to'g'ri kelmadi. Shunaqasi ham bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Birdan esimga tushdi.
Uning ismi Shirin edi. Shirin? Ha, lekin erini ismini eslolmadim. Bankda ishlaydi deganda. Ha, aytgancha. Nafisa, ukang qayerda? Bilmadim. Ha, Sanjar aka ana u qizga nimadir olib kelishni aytgandi. Balki shunga ketgandir. Olib kelsa, o'zing ber. Ha deb ukang uni oldida o'ralashavermasin, xo'pmi? Qiz? Qaysi qiz? Bahor. Abbos amakiga u qon berdi. Bahor? U bu yerda nima qilyapti? Onasini operatsiya qilishibdi. Shu yerda yotgan ekan. Zuhramami? Nima operatsiya bo'ldimi? Onasini nima qilasan? Qizini borib urushib kelasanmi? Nega urushar ekanman? Zuhra 15 yillik tanishim. Idish yuvchim degan. Xo'p, idish yuvchim. Uni ko'rib kelay. Qaysi xonada? 2-chi qavat, 203-chi xona. Bahor onasini ko'rgani kasalxonaga ketgandi. Qaysi kasalxonaga? Mana yonimizdagi shifo klinikasiga. Tushunarli. Tinchlikmi o'zi? Tinchlik bo'lsa biz kelarmidik. Mayli. Biz boraylik. O'tirsanglar bo'lardi. Choy qilamiz. Mayli. Boshqa kelamiz. Mayli. Keyingi safar. Xo'p. Sen xonamga kir. Bahorni ham top, tez kelsin. Zuhra. Opa. Yotayir. Qimirlama. Ahvollaring yaxshimi? Operatsiya bo'lsan-da. Xafa bo'lma. Uzr, kech eshitdim. Qizimga bankdan pul berishgan ekan. Shunga operatsiya qildirib oldik. Bankdan? Ha. Yaxshi odamlar ekan. Ayniqsa o'g'li. Qizimni boshlig'i ekan. To'g'rimi? Ha, taniysizmi uni? Hayya. Ular sizni restoraningizga kelishgandi-ku. Hammayli. O'zing yaxshimsan? Qiynalmadingmi? Rahmat. Yaxshiman. Hal tuzalib ketasan. Ko'rmaganday bo'lib ketasan. Aytganingiz kelsin. Nima bo'ldi? Dadam yaxshimi? Xavotir olmanglar. Operatsiya yaxshi o'tdi. Xudoga shukr. Hammasi yaxshi o'tdi. Qon topildimi? Ha. Boyiga qizni qon guruhi to'g'ri keldi. Xudoga shukr. O'zi qani? Onasini oldida bo'lsa kerak. Unga rahmat deb qo'y. Xo'p. Mayli. Meni kutishyapti. Mayli. Mm-hmm.
Bahor, Bahor. Sizni kutib turgandim. Nega? Biz gaplashib bo'ldik. Nega meni aldadingiz, Bahor? Endi bu savolning ahamiyati yo'q. To'yingiz bo'layotgan ekan. Tabriklayman. Sizga rahmat, qo'shmay turish. Bahor Jalolova sizmisiz? Ha, men. Kapitan Murodov. Biz bilan ketishingizga to'g'ri keladi. Nimaga? Tinchlikmi? Jalolova, siz o'g'irlikda gumonlanib qo'lga olindingiz. Nima? Qanaqa o'g'irlik? Biz bilan borsangiz bilasiz. Adashmayapsizmi? Bahor Jalolova bo'lsangiz, adashmayapmiz. Suratdagi sizmi? Ha, men. Lekin qanaqa o'g'irlik, nimalar deyapsizlar? Onangizni operatsiyasi uchun pulni qayerdan olgansiz? Operatsiya uchun? Men u pulni o'g'irlaganim yo'q. Biz bilan yuring, o'sha yerda aniqlaymiz. Qani, ma'qul, yuring. Kechirasiz. Qaysi bo'limga olib ketyapsizlar? Shahar ichki ishlar bo'limiga. O'tiring. Lekin men o'g'irlik qilmaganman. Qarshilik ko'rsatmasdan bo'lmaydi, mashinaga o'tiring. O'tiring, borganda aniqlaymiz. Bo'ldi. Dadamning ahvollari yaxshimi? Pochang dadangni operatsiyadan yaxshi chiqdi deb aytdilar. Hali narkoz tarqamapti. Oyi, unda men bir joyga o'tib kelishim kerak. Mayli. Shirin, beqiyur. Tohir aniq to'yga rozi bo'lganmidi? Yo sen majburladingmi? Tushunmadim. Nega so'rayapsan? Gapinga javob ber. Bahor bilan orasi uzilgan rostmi? Rost. Yoki onasi bir nima dedimi? Operatsiya pulini bank ko'taribdi. Bundan chiqdi. O'g'lingga o'sha qiz befarqmas. Pulini u to'lagan, shundaymi? Operatsiya pulinimi? Tohir emas. Men to'ladim. Sen? Ha, men. Men pulini to'layman. Ishdan ketib, qaytib qorayni ko'rsatman dedim. Bo'ldimi? Jamilovni uyida o'g'irlik sodir bo'lgan. O'g'irlikni ularni yaxshi biladigan odam qilgan. Jamilov? Kim u? O'zingizni go'llikka solmang. Elyor degan sinfdoshingiz otasi. Elyor?
اونو اویده اغلیک سادر بابده ما شنده ای بزده اغلیکنه سیز سادر قلگن سیز دیگن گمان بار میه؟ نگه؟ سیز آنیزه اپیراتسیز اوچون اولردن خر سورگن سیز ارتسیگه اغلیک سادر بولگن Undan keyin siz klinikaga pul o'tkazgansiz. Xo'sh, pulni qayerdan oldingiz? Bankdan kredit olmaganingizni bilamiz. Bizda ma'lumotlar yetarli. پولنی قیردان دینگیز ویدن تله تاقین چاقلارم اغرلنگن قمت بخوازرک ازوکلارم آلیب کتلگن لیکن من اغرم اسمن اغرلی خلمدم بو تخمت دیمک پول من باسه انقیم است شنده ایمو بخار جلالو Siz o'g'irlikda gumon qilinib qamoqqa olindingiz. Sizga sudgacha qamoqda ushlab turish chorasi qo'llaniladi. Mana sud qarori. Tanishib chiqing. Navbatchi. Labay o'rta mayor. Bahor Jalolovani olib keting. Xo'p bo'ladi. Yuring Jalolova. To'xtang. Axir, yuring. Axir meni onam kasalxonadalar. Iltimos tushuning. Men o'g'irlik qilmaganman axir. Bu sizni bizni yengillashtirmaydi. Lekin bu tuhmat bu. Olib keting. Yuring. Yo'q, iltimos, to'g'ri tushuning. Bu yolg'on tuhmat. Men o'g'irlik qilmaganman. Iltimos, meni eshiting. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Ha, rahmat. Tuzim o'zi yaxshi ekanmi? Operatsiya qilishibdimi? Ha, yaxshi. Operatsiya yaxshi o'tdi dedi kuyovim. Men ham aeroportdan to'g'ri kelyapman. O'zini ko'rdinglarmi? Yo'q, hali narkozdan chiqqanlari yo'q. Ha. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Salomatsiz. Qayerda yuribsan? Rahmat. Otangdan ham zarur ishing bormi hozir sena? Oyi, Bahorni o'g'irlikda ayblab qamab qo'yishibdi. Meni oldiga qo'yishmadi. O'g'irlikda? Nima u o'g'irlik qilibdimi? Yo'q. Hali noma'lum. Qo'shnisinikida o'g'irlik bo'lgan ekan. O'sha kuni Bahor klinikaga pul to'lagan. Qo'shnisi Bahor o'g'irlagan deb gumon qilyapti. Bahor esa pulni qayerdan olganini hech kimga aytmagan. Shuning uchun sudgacha qamoq belgilanibdi. Men o'sha yerga borib kelgandim. O'g'irlik qilib kasalxona pulini to'labdimi? Endi boshqa ilojini qila olmagandan keyin o'g'irlik qilgan bo'lsa qilgandir-da, qizim. Menga qara o'g'lim. Sen hozir uni emas, otangni o'ylagin. Tushundingmi?